Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Har doimgidek arzon variant qo'yadi deb kutib turgan muxlislarimiz, mana bugun Yashnobod tumanida pishgan g'ishtlardan qurilgan yangi новостройка mizda to'liq ta'mirlanib chiqarilgan uch xonali uyimiz, 77 kvadrat metrdan tashkil topgan uyimiz egalari tomonidan sotuvga qo'yilyapti. Mana санузел lardan keyin bu yoq кладовка, kattalar uchun yotoqxona sifatida foydalansanglar ham bo'ladi. Har bir xonani tashqariga qaratilgan oynasi bor, mana yorqin bo'lib turadi. Bu yoqni mana детский sifatida foydalansanglar ham bo'ladi. Hamma yoq mana to'liq ta'mirdan chiqarilgan. Bu yoq mana ayollarimiz yaxshi ko'rgan oshxonamiz, 77 kvadrat metr. Boshlang'ich narxi 69 ming. Olaman deydiganlar bo'lsa, jo'natib qo'yasiz.